Nubuvvat va risolat ma'nosi. Hozirda bizning arab mas tillarida arab tilidagi nubuvvat va risolat so'zlarining o'rniga bir so'z payg'ambarlik so'zi ishlatiladigan bo'lib qolgan. Nabiyni ham payg'ambar deyilaveradi, rasulni ham payg'ambar deyilaveradi. Ehtimol bu ikki ma'no bir-biriga o'ta yaqin bo'lganidan shundoq bo'lgandir. Aslida Alloh taolo Qur'oni Karimga ixtiyor qilgan arab tilidagi bu ikki so'zning o'ziga xos va daqiq ma'nolari bor. Nubuvvat lug'atda naba'a, muhim xabar berish va nubu yuqorilash ma'nolarini bildiradi. Nubuvvat Alloh taolodan bo'lgan xabarning vahiy yo'li ila u zot o'z bandalari ichidan tanlab olgan shaxsga yetkazishidir. Binobarin, nabiy Allohdan muhim xabar olgan va martabasi yuqori shaxs bo'ladi. Risolat esa lug'atda bir narsani lut bilan yuborishga ishlatiladi. Arablarda birovga yuborilgan maktubni ham risola deyiladi. Birov tomonidan yuborilgan elchi ham rasul deyiladi. Shundan kelib chiqib, Alloh taolo yuborgan muayyan diniy ta'limotlar to'plami risolat deyiladi. Uni odamlarga o'rgatish uchun amr qilingan elchisini rasul deyiladi. Yuqorida zikr etilgan ma'nolardan nabiy va rasul orasidagi farq borligi kelib chiqadi. Bu farqni ulamolarimiz o'ta daqiq joylarigacha ajratib berganlar. Jumladan Sharh Talhis Aqoid at-Tahoviyya nomli kitobda quyidagilarni o'qiymiz.